Assalomu alaykum. Bugungi mavzumuz büyük kashfiyot egalari, Nobel mukofoti sohiblari. Nobel mukofoti Alfred Nobel tomonidan 1895 yil 27 noyabrda yozilgan vasiyatnoma asosida beriladi. Vasiyatnomada 5 ta yo'nalish ko'rsatilgan bo'lib, shu yo'nalishdan biri fizika. Fizika sohasida eng muhim yangilik yoki olamshumul kashfiyotlar qilinganda nufuzli mukofot bo'lgan Nobel mukofoti beriladi. Nobel mukofoti yilida bir marta beriladi. Nobel fondi ustaviga asosan mukofotga nomzodlik ko'rsatish quyidagi tartibda yuz beradi. Birinchi navbatda Shvetsiya Qirollik Akademiyasi a'zolari nomzodlik ko'rsatishi mumkin. Ikkinchi Nobel mukofoti beradigan komitet a'zolari tomonidan ko'rsatilishi mumkin. Uchinchi fizikadan Nobel mukofoti sohiblari ko'rsatishi mumkin. To'rtinchi Shvetsiya, Daniya, Finlandiya, Islandiya, Norvegiya universitetlari fizika fani professorlari Nobel mukofotiga nomzodlarni ko'rsatish huquqiga ega. Bunda akademiya agar lozim deb hisoblasa, ular nomzodlarni ajratib olish huquqiga ega. Nobel mukofoti 1901 yilda birinchi bo'lib Wilhelm Conrad Röntgenga berilgan. U o'zi nomidagi nurlarni kashf qilganligi uchun. 1901 yildan 2020 yilgacha 218 ta fizik, 115 ta Nobel mukofoti sohibi bo'lgan. 120 yil ichida 6 marta Nobel mukofoti berilmagan. 218 ta fizikdan faqat 4 tasi ayol fizik. Birinchi fizikadan Nobel mukofotini olgan olma ayol Mariya Skladovskaya-Kyurye. 1903 yilda radioaktivlikni kashf qilganligi uchun. Ikkinchi bo'lib Mariya Gebhard Meyer 1963 yilda yadro qobiq tuzilishini kashf qilganligi uchun oladi. 3 marta Donna Strickland 2018 yilda yuqori intensivlikka ega bo'lgan ultra qisqa optik impulslar generatsiyasi usulini kashf qilganligi uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan va 4-chi bo'lib Andrea Ghez 2020 yilda galaktikamiz markazidagi o'ta zich kompakt obyektlarni kashf qilganligi uchun sazovor bo'lgan. Nobel mukofotini faqat bir kishi 2 marta olgan. 1956 yil va 1972 yillarda Joe Barden mukofotni olgan. Fizikadan eng yosh Nobel mukofoti sovrindori William Lawrence Bragg otasi bilan birgalikda Nobel mukofotini olgan 1915 yilda, o'sha paytda u 25 yoshda edi. Fizikadan Nobel mukofoti laureatlarining eng keksasi 96 yoshlik Arthur Ashkin. Nobel mukofoti fizika va kimyo uchun ko'rinishi bir xil bo'lib, bu yerda ikkita ayol tasvirlangan. Bunda bulutlar orasida turgan ayol bu fanni ulug'laydi. Ikkinchi ayol qo'lida tukun sochinlik shohi ushlab turibdi. Bu tabiatni ifodalaydi. Ana shunday shaklda berilgan. Ikkinchi tomonda esa Nobelning o'zi tasvirlangan. Nobel mukofoti yilida bir marta berilib, mukofotga taqdim qilingan nomzodlar sentyabr oyi oxirigacha ko'rsatilishi kerak. Sentyabr oyidan tugatiladi. Va 10 dekabr kuni Stokgolm shahrida Alfred Nobelning vafot etgan kuni
mukofot topshiriladi. Bunda diplom va medal beriladi va unga qo'shimcha ravishda pul mukofoti beriladi. Pul mukofoti tushgan daromadga qarab turli xil bo'lishi mumkin.